Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Parvez Karimov va siz Voydot kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, xabaringiz bor, 16-aprel kunidan boshlab Telegram butun Rossiya bo'yicha bloklandi. Hozirgi videomizda nima uchun bloklangani va qachon ochilishi va blokni qanday qilib chetlab o'tishni o'rgataman. Qani endi, boshladik. Do'stlar, Telegramni bloklanish sababi FSB xodimlari Pavel Durovdan foydalanishlarini, yozishmalarini so'ragan. Pavel Durov esa bunga rad javobini bergan. Shuning uchun 16-apreldan boshlab Telegram butun Rossiyaga bloklandi. Telegram qachon ochiladi? Telegram hali beri ochilmasa kerak, lekin siz VPN orqali yoki proxy orqali Telegramga kirishingiz mumkin. Do'stlar, qanday qilib kirish mumkin Telegramga? Masalan, Play Marketdan VPN deb poisk bersangiz, qidirsangiz, VPN dasturlari bor, VPN dasturlari orqali kirsangiz bo'ladi. Lekin ko'plari ishlamay qolishi ham mumkin. Lekin sizlarga men juda ham oddiy yo'lni o'rgataman. O'sha Telegramga kirib, proxyni faqat IP adresini o'zgartirib kirsangiz bo'ladi. Hozir men sizlarga shuni o'rgataman. Qanday qilib proxyni o'zgartirsa bo'ladi va qanday qilib hech qanaqa dasturisiz Telegramni ishlatsa bo'ladi. Qani endi, boshladik. Hammalaringizni ekran qarshisiga yaqinroq kelib olib, iloji bo'lsa yopishib olishlaringizni iltimos qilamiz. Do'stlar, buning uchun Telegramga kiramiz. Telegramga kirgandan keyin esa nastroykaga kiramiz. Keyin esa danniy diskiga bosamiz va eng pastiga tushamiz. Nastroyki proxy bor. Unga kiramiz. Server degan joyiga 188.166.107.225 portga esa port degan joyiga esa 1080 deb yozamiz. Email parzavatilga esa Telegram deb yozamiz. Telegram parolga esa Wikipedia deb yozamiz. Wikipedia'ning V harfi W bilan boshlanadi. Wikipedia parolga Wikipedia deb yozamiz va ispalzavas nastroyka proxyni yoqib qo'yamiz. Ana endi bo'ldi do'stlar. Bemalol ishlatsangiz ham bo'ladi. Do'stlar, proxy orqali qanday qilib Telegramga kirishni ham o'rganib oldik. Agarda sizda ishlamay qolsa, kommentariyada yozib qoldiring, o'zim shaxsan sizga o'rgataman. Sizlar bilan Parvez Karimov bo'ldi va siz Voydot kanalini tomosha qilmoqdasiz. Ha, aytgancha, agar videorolikimiz sizga yoqgan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.